Крановый tarozi so'raganlarga mana shunaqa 5 tonna, 10 tonna, 15 tonna, 20 tonna, 30 tonna, 50 tonnalik tarozlarimiz bor. Bu tarozlarimiz hammasi дистанционный pultlik. Есть контакт, есть контакт. Здесь тоже есть. Bosasiz, mashinada o'tirasizmi, budkada o'tirasizmi, pastda bo'lasizmi, sizni qo'lingizda полный ko'rinib turadi. Necha tonna, necha kilo o'lchagani. Metall bilan shug'ullanadiganlar yoki qanaqa ishda tarozi kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zingizni bazangizdan o'lchab olib chiqib, olib borib o'lchab topshirishingiz mumkin. Tarozi kranda qolib ketibdi-yu, o'chir degan gap yo'q. Bitta knopka bosasizlar, ham pult, ham tarozi o'chadi. Bu tarozlarimizni hammasini sertifikati bor. 100% qonuniy ishlatasiz O'zbekistonda. Agar kimga kerak bo'lsa, butun O'zbekiston bo'yicha доставка qilib beramiz. Toshkent shahar доставка miz bepul. Запчасть ida xudo xohlasa hech qanaqa muammo bo'lmaydi. O'zimizda 100% hamma запчасть lari bor.